Salam işçiler. Evet salam. Bağbostan fermer xo'jaligiga qasamiyat qilishga tayyormisiz? Tayyormiz. Shamolat Ushkerdan qasamiyat qilish uchun oldimga. Qasamiyat qilishni boshlang. Men Shamolat Ushkerdan Qadambayev. Bağbostan fermer ishlasiga shukrlar ekanman. Xalqimga, prezidentimga va Baxtiyor akan Kamolak egasiga qasamiyat. Ibragim Qurol. Men qasamiyat qilish uchun oldimga. Qasamiyat qilishni boshlang. Men Ibragim Qurol Maqsudovich Bog'boston fermer xo'jaligiga ishga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga, Baxtiyor akaga, Ergashakaga, Kamol akaga sodiq qolishga qasamiyat qilaman. So'nggi nafasim qolguncha, darlarni ko'tarolmay qolguncha, dillarim sinib qolguncha ishlashga qasamiyat qilaman. Ibragim Jumabay. Qasamiyat qilish uchun oldimga. Qasamiyat qilishni boshlang. Qasamiyat qilaman. Qani, joyingizga. Xo'p bo'ladi. Qani, ishchilar, ishga. Ketke. İş becerisi için olga. Bak gereken bu bir dünyada. Kamu reken bu bir dünyada. Ege şeker bu bir dünyada. Derinin kılamayın. Solaman heyranı. Ay göz boy. Ay göz boy.